Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. O'tgan darsdagi mavzumizni davom ettiramiz. Transformatsiya imkoniyatlari bilan tanishishni davom ettiramiz. Demak, birinchi navbatda wrap mode imkoniyatidan foydalanish haqida gaplashamiz. E'tibor qilsak, o'tgan darsimizda free transform imkoniyatini ko'rib o'tdik. Misol uchun, men 4-belgini yoki mana birinchi layerni tanlab oldim. Ctrl T tugmasini bosib, free transform imkoniyatini yoqdik va undan foydalanishni o'rgandik. Endi wrap mode imkoniyatidan ham foydalanishni o'rganamiz. Tepa qismida, asosiy panelda wrap mode imkoniyatini ishga tushirish tugmasi bor. Uni bosamiz. E'tibor qilsak, o'ziga xos wrap mode imkoniyatini ishga tushirsak, ushbu suratimiz atrofida maxsus nuqtalar paydo bo'ladi. Ya'niki wrapping imkoniyatini beruvchi nuqtalar. Ichki asosiy anchor pointlari bor, asos nuqtalari bor. 4 ta burchagida asos nuqtasi bor va ichkari taraflarida esa anchor pointlari bor. Anchor pointlari bu ichkariga yoki tashqariga cho'zishni amalga oshiradi. Asos nuqtalari esa asos nuqtalarini tortish uchun vazifasini amalga oshiradi. Tushundik buni nima ekanligini. Endi e'tibor qilayotgan bo'lsak, bu wrapping imkoniyati orqali biz turli shakllarni yasashimiz mumkin yoki shaklimizni moslashimiz mumkin bo'ladi. Turli, misol uchun, mock-uplar tayyorlayotgan vaqtimiz, kitob muqovalar tayyorlayotgan vaqtimiz realistik suratlarni deylik qanaqadir portretlarga joylamoqchi bo'lsak, ana shu vaqtda biz xuddi shunday wrap imkoniyatidan foydalanamiz. Endi tepada yana o'ziga xos imkoniyat bor, split imkoniyati bor. Bu yerda nima qilsak bo'ladi? E'tibor qilsak, alohida nima qo'shishimiz mumkin ekan? E'tibor qilsak, bu yoqqa alohida deylik ustun qo'shishimiz mumkin, ya'niki qator qo'shdik hozir. Bu qatorni ham nima qilib beradi? Bu ichidagi o'zgarishlarni amalga oshirishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari yana bu yoqda nima bor? Alohida endi ustun qo'shish imkoniyati bor. Mana shunaqa qilib turib, deylik, ustunlarni qo'shib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bu nimaga yordam beradi? Biz ichidagi qaysidir qismini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. E'tibor qilsak, asosga tegmadik, tashqi asoslarga, faqatgina ichidagi ustundagi qaysidir qismini birozgina o'zgartirishimiz, unga qandaydir qo'shimchalar kiritishimiz mumkin ekan. Bu ham nimaga yordam beradi? Moslashga, dizaynni yana ham takomillashtirishga yordam beradi. Bundan tashqari o'sha xohlagan holatimizda ustun va qatorni birgalikda qo'shishimiz mumkin ekan. E'tibor qilsak, xuddi shunaqa qilib turib nima qilsak bo'ladi? Ko'proq qo'shib olsak bo'ladi va qo'shgan qismlarimizni qaysidir qismlarni o'zgartirib, deylik, suratga o'zgartirishlar kiritishimiz mumkin. Oddiy suratni o'zini nima qilsak bo'ladi? Turli holatlarda moslab olsak bo'ladi. Bu wrap imkoniyati hisoblanadi. Bundan tashqari e'tibor qilsak, bu yerda custom wrap imkoniyati bor. Hozir custom wrapda turibdi. Bundan tashqari turli holatlarga o'tkazishimiz mumkin, shakllarga, ya'niki ark shaklida, misol uchun, suratni moslab olishimiz mumkin. OK tugmasini bosdim. Mana e'tibor qilsak, ark ko'rinishiga o'tkazdi yoki boshqacharoq ko'rinishga o'tkazamiz yana. Har xil ko'rinishlarda nima qilsak bo'ladi? Bularni tasvirlasak bo'ladi. Bu ya'niki biz uchun standart shablonlar hisoblanadi. Endi free transformda o'ziga bog'liq bo'lgan boshqa imkoniyatlarni ham ko'rib ketamiz. Hozir qabul qilmaymiz bu o'zgarishlarni. Qabul qilsak, xuddi shunaqa holatda, ya'niki o'zgartirib beradi. Endi agar misol uchun Ctrl T ni bosib, boyaginday wrap imkoniyati bilan qaysidir qismini mana bundoq qilib turib o'zgartirdim. Tasavvur qilaylik. Qabul qildik. Endi yana Ctrl T ni bossam, e'tibor qilsak, asos nuqtalariga o'tmayapti. Wrap imkoniyatini bossam ham asos nuqtalarini nima qilmayapti? Ichkaridan ko'rmayapti. Nimaga desak, chunki biz yana boya aytganimizdek, o'tgan darsimizda layerdan foydalanyapmiz. Agar biz smart obyektdan foydalanganimizda mana shu holat bunday kechmas edi. Mana misol uchun buni Ctrl Z qilib turib asl holatiga qaytarib qo'yaman. Endi mana men bu smart obyektimizga murojaat qilamiz. Ctrl T ni bosdim. Wrap imkoniyatini yoqdim. Uni qandaydir ichini o'zgartirdim va qabul qildim. Yana Ctrl T ni bosib, endi yana wrap ga o'tadigan bo'lsam, e'tibor qilsak, wrap imkoniyati yana ichidan, tashqaridan emas, balki yana ichidan ishga tushyapti. Chunki bizda smart obyekt holatida bo'lganligi uchun. Demak, ushbu mavzuni tushunib oldik. Endi free transformni o'zining imkoniyatlarini ko'rib o'tamiz. Mana Ctrl T ni bosdim. Free transformni burchak qismlarini o'ziga xos holatda o'zgartirishimiz mumkin. Bu qanday bo'ladi? Misol uchun e'tibor qilsak, bu yerga Ctrl ni bosib, deylik, shonchamizni burchagiga olib borsak, nima qilsak bo'ladi? Qaysidir burchagini tortishimiz mumkin. Misol uchun men tepadagi o'ng burchagini tortyapman, chap burchagini ham xuddi shunaqa o'zgartirishim mumkin. Ya'niki bu perspektiva o'zgartirishni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi.
hozir perspektiv holatda o'zgarmayapti. Shunchaki men nima qilishim mumkin? Birorta shakl yoki birorta devor bo'lsa, o'sha devorga suratni moslab qo'yib qo'yishim mumkin. Devor qanaqadir yonmachasiga turgan bo'lsa, men suratni ham o'shunaqa yonmachasiga qilib moslashim mumkin bo'ladi. Tushuntira oldim deb o'ylayman, ya'niki nimani nazarda tutganligimni. Shunaqa qilib turib perspektiv holatda nima qilsak bo'ladi? Devorga moslab qo'ysak bo'ladi suratni. Misol uchun devor mana yonmachasiga turibdi, biz ham shunaqa yonmachasiga qilsak bo'ladi. Yoki mana ichki qismida alohida nima qilsak bo'ladi? Suratni o'zini teparoqqa, pastroqqa mana shunaqa tortish imkoniyatlarini ham beradi. Buni nomini adashmasam skew deb nomlanardi. Xo'p, endi perspektiv holatda ham o'zgartirishimiz mumkin. Buning uchun Ctrl Alt Shift tugmalarini bosishimiz kerak. Ctrl Alt Shift tugmalarini bosib, misol uchun o'zgartiradigan bo'lsak, suratni perspektiv holatda o'zgartiradi. Deylik, mana misol hozir Ctrl Alt Shift tugmalarini qo'shib bosamiz. Shunda mana o'zgartirish kiritadigan bo'lsak, mana tepa qismiga e'tibor qilsak, yonlariga, mana bu yoniga tortadigan bo'lsam, e'tibor qilsak, mana perspektiv holatda nima qilyapti? O'zgartiryapti. Yoki mana tepa qismini o'zgartirmoqchi bo'lsam, boshqa shakllarni, qismlarni o'zgartirmoqchi bo'lsam, hammasini nima qiladi? Perspektiv holatda o'zgartirib beradi. Demoqchi bo'lganim, qanday imkoniyatlarni berishini sizlar bilan ko'rib chiqyapmiz. Ya'niki Free Transform imkoniyati bizga to'laqonli o'sha surat bilan ishlash imkoniyatlarini deylik berar ekan. Endi yana bir oxirgi biz ko'rishimiz kerak bo'lgan holat, bu holat nima deyilsa, bu flip, ya'niki gorizontal yoki vertikal holatda suratni aylantirish imkoniyati. Buni mana bu suratda ko'ramiz, ya'niki 3-suratimizda yaxshiroq, chunki 3-suratimizda har tarafi bir-biridan farq qiladi. Misol uchun ikkita tarafida mana bu yonib turgan bo'lsa, svitilnigi bo'lsa, orqa taraflarida esa bunaqa narsasi yo'q ekan. Keling, mana shunda ko'ramiz. Shuni aylantirmoqchiman. Qanaqa qilib turib aylantiramiz? Ctrl T ni bosdim. Keyin bundoq qilib turib tortadigan bo'lsak, mana bunday holatda aylantirib beryapti. E'tibor qilsak, mana bu tarafga aylanib qoldi. Hozir nima qilyapman? Men flip holatida, ya'niki akslantiryapman. Yoki mana bu tepadagi maintain aspect ratio imkoniyatini o'chirib qo'ysam ham, mana bundoq qilib turib ko'rib olsam ham bo'ladi. Endi buni eng yaxshi tartibli holatda amalga oshirishda oson uslubi edit bo'limiga o'tib, transform bo'limidan xuddi shunday flip horizontal imkoniyati mana gorizontal holatda aylantirib berdi, yoki mana vertikal holatdan aylantirmoqchi bo'lsak, flip vertical imkoniyatidan foydalansak, mana oyog'ini osmondan qilib, chappa qilib aylantirib berishni amalga oshirishimiz mumkin ekan. Ya'niki bu nimaga yordam beradi? O'sha suratlarimizni qandaydir holatda bizga akslantirmoqchi bo'lsak, ushbu uslublardan foydalanishimiz mumkin. Yoki deylik, biz xuddi shundoq ushbu shaklimizni ham o'zgartirmoqchi bo'lsak, properties bo'limidan buni amalga oshirishimiz mumkin. Mana misol uchun oddiy layer bo'limiga o'tadigan bo'lsak, ya'niki layer bo'lsa, mana bunaqa imkoniyatlar chiqadi. Layerda e'tibor qilsak, transform imkoniyatida o'lchamini o'zgartirish, bundan tashqari deylik, nechadir gradusga aylantirish, mana misol uchun taxminan 120 gradusga aylantiradigan bo'lsa, mana qiyshaytirib aylantirib berdi. Yoki boyaginaqa flip gorizontal va vertikal holatda nima qilsak bo'ladi? O'zgartirsak bo'ladi. Properties bo'limida xuddi shu imkoniyatlar bor. Xo'p, shuning bilan ushbu darsimizda transformatsiyaning o'sha asosiy imkoniyatlarini ko'rib chiqdik. Keyingi darsimizda yana ham muhimroq maxsus imkoniyatlari bilan ham tanishamiz. Keyingi darsimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.